Osmonda süzüp yürgen uvada bulutlar bir joyga jam bo'ldi-yu, havo ayni, asta-sekin yomg'ir tomchilay boshladi. Hayal o'tmay uning shiddati kuchaydi. Hozirgina ko'klam shabadasida chayqalgancha, qiyg'os gullarini quyoshga ko'z-ko'z qilib turgan daraxtlar bir zumda egilib qoldi. Yerga duv to'kilgan gulbarglar esa yo'l chetidagi ariqchalarda gir-gir aylana-aylana loyqa suvga qorishib oqa boshladi. Momaqaldiroq gumburlab, osmonning allaqayerida chaqmoq chaqdi-yu, asfalt yo'laklarida yomg'irdagi qo'ng'iroqchalar hosil bo'ldi. "O'ldik. Endi uyga qanday ketamiz?" dedi Sevinch, kulrang sumkasini boshi uzra ko'tararkan. "Panada biroz kutib turamiz. Tinib qola." Qoshlari chimirildi dugonasi Barnoning. U nega Sevinch darsdan chiqib oq, uyga o'qdek uchishining sababini yaxshi biladi. Chunki unashtirilgan yigiti chet elda o'qiydi va u bilan har kuni uydagi kompyuterda internet orqali gaplashib turishadi. "Dadang qanday ruxsat beradi?" deydi Barno ba'zan dugonasining ertalab darsga kelishi bilan yigit haqida entikib, hayajonlanib gapirishidan g'ashi kelib. "Dadamning o'zi onamlarga mayli, gaplashib turishsin" degan. "Tavba. Hozirgi otalar ham zamonaviylashib ketyaptimi deyman. Nima bo'pti? Unashtirilganmiz-ku. Hademay to'yimiz bo'ladi." Barnoga uning ana shu "to'yimiz bo'ladi" degan gapi yoqmadi. "Maqtanishini-chi?" dedi jahli chiqib va ich-ichidan uni nimadir kemira boshladi. "Uni ko'ra olmayapmanmi?" deya o'ylaydi ba'zan hayron bo'lib. Ammo shu onda yo'q. Miyasida qarama-qarshi fikrlar paydo bo'la boshlaydi. Nega endi dugonasiga shunday kelishgan, o'qimishli, bilimli va zamonaviy yigit uchraydi-yu, unga esa yo'q. Nega? Uning sevinchdan qayer ekan? Unikmi? Yo qiyshiqmikan? Darsdan chiqib uyga borishi bilan o'zisi didiyosini boshlaydi. "Bu yil magistraturani ham tugatasan. Yuraver qari qiz bo'lib. Sen tengilar kitob bolali bo'lishgan." deydi Barno onasining gapini bo'lib. "Shuni bilsang noz qilmay, kelayotgan sovchilardan biriga rozilik ber. Qachongacha yurasan? O'sha sovchilaringiz so'rab kelayotgan qing'ir qiyshiq yigitlar menga yoqmaydi. Voy, ko'nglimning ko'chasidan. O'zing Osmondagi oymadingki birovlarni kamsitasan. Eshakiga yarasha tushovi degan gap bor. Nima bo'pti? So'rayotgan yigitlar o'zimiz tengi oilaning farzandlarida. Undan ortig'i biznikiga sovchilikka kelarmidi?" Barnoga onasining ana shu "undan ortig'i" degan gapiga chiday olmaydi. Nega endi u o'zi orzu qilgan yigitga turmushga chiqa olmas ekan? Nega? Mana dugonasi Sevinch oddiy oilaning qizi bo'lsa ham zo'r yigitga unashtirildi-ku. Aksiga olib soyabon ham olmabman. Yomg'ir tinmayotganligidan hamon tashvishga tushib tipirchilardi dugonasi. "Ketaversammikan yoki?" "Voy, buncha shoshilasan. Uyda yig'lab qolgan bolang bormi?" uni jerkib tashladi Barno. "Ha, kompyuterda yig'lab qoladigan chaqalog'im bor." Xushnud jilmaydi Sevinch. "Har kuni nimani gaplashasizlar o'zi?" "Hamma narsani. U bilan gaplashish judayam yoqimliki, buni boshingga tushsa bilasan hali. Har kuni kimdir seni kutsa, shirin so'zlar bilan erkalatsa, har soatda bu baxt-ku o'rtoq. Ha, kamiga telefoningga ham SMS kelib tursa kerak-a?" Dugonasi quvonib gapirgan sayin ensasi qotardi Barnoni. "Voy, sen ham sezdingmi shuni? Buni sezmaslik uchun ko'r va kar bo'lish kerak odam." Barnoning gapidan qahqah otib kuldi Sevinch. So'ng ko'zlari yonib yana u haqda gapira boshladi. "Farishtam, go'zalim, charchab qolmayapsanmi?" deb yozadi. "Umrimda eshitmagan gaplarim. Mana qara." Sevinch shunday deb shosha-pisha telefonidagi SMS'larni dugonasiga ko'rsata boshlaydi. Barno uning telefonidagi yozuvlarga beparvo ko'z tashlarkan ichidan zil ketganday bo'ldi. "Salom qalbim malikasi. Yaxshi dam oldingmi? Bugun universitetga borasanmi? Yo'llarda ehtiyot bo'l. Hech kim qaramasin senga. Bilasan, rashk bobida Otello'ma.
sevaman. Lola gülüm, tongda ochilgan chechagim, seni sog'indim. Vaqtida ovqatlanib, o'zingni ehtiyot qilib yur, menga keraksan. Mana shu oxirgi SMSni o'qirgan, Barnoning bo'g'ziga achchiq bir narsa tiqilgandek bo'ldi. Sen menga keraksan, dedi ichida takrorlab. Kimdir menga ham qachondir shunday so'zlarni aytarmikan? Yonib sevarmikan meni ham? Shu dam bir voqea lob etib esiga tushdi. Bundan 2 yil oldin bir yigitdan sovchi kelgandi uyiga. Zo'r yigit, o'qigan, o'zining kafelari bor, deya maqtadi o'rtada turgan xolasi og'iz ko'pirtirib maqtar ekan. Mana rasmini ko'r. Barno suratdagi g'udayib turgan yigitni ko'rdi-yu, unga qiziqib qoldi. Kelishgan yigit ekan, ammo namuncha kerilib tushgan, dedi xolasiga. Seni ham qo'sha-qo'sha kafelaring bo'lsa, bundan battar kerilardi. Barno, ha endi shu ekanda hayot deganlari, deya unga turmushga chiqishga rozilik bildirdi. Ammo yigit bilan uchrashuvga chiqdi-yu, hafsalasi pir bo'ldi. Kikkaygan, o'ziga bino qo'ygan bu yigit Barnoni bir xascha ko'rmasligi, uning gap so'zlari-yu, o'zining tutishidan ham bilinib turardi. Xotin kishi erkakning quli bo'lish kerak, dedi yigit, go'yo Barno unga yalinib yolvorib tegayotgandek. Menga o'qimishli, ishlayman degan qizlar yoqmaydi. Menga esa siz yoqmadingiz, degandi Barno, o'shanda yigitning yuziga tik qarab. Ehe, shundan keyin uyda o'zmuncha to'polon bo'lganmidi? Onasi yig'lagan, xolasi, endi qari qiz bo'lib uyingda o'tirib qolsang ham senga kuyov topmayman degandi baqirib. Topmay, kim sizga kuyov toping dedi, deya xolasi bilan urushib qolgandi Barno. Endi esa, mana yana qara, uning ichidagi istiroblaridan bexabar dugonasi hamon telefondagi SMS'larni ko'rsatish bilan ovora edi. Bo'ldi, buncha maqtanchoqsan, ikki kishi o'rtasidagi gap birovga aytilmaydi, dedi Barno uni jerkib. To'g'ri, lekin qil o'tmas dugonamsan-ku, aytmasam yorilib ketaman. Urshid akamga ham sen haqingda ko'p gapirganman. Dugonangni rasmini yubor, ko'ray, dedi qiziqib. Ko'rsangiz sevib qolasiz, deya hazillashaman. Rashk qildingmi? Yo'g'i, nega rashk qilarkanman? Yuboraman rasmingni. Kompyuterimda bitta zo'ri bor, shuni jo'nataman. Barno dugonasiga yigitning o'ziga o'xshagan birorta o'rtog'i bilan tanishtirib qo'ysin demoqchi bo'ldi-yu, ammo uyaldi. Sevinch boshqacha tushunishi mumkin. Shu bois, o'zing bilasan, deb qo'ydi beparvo. Ertasi kuni Sevinch darsda negadir xomush ko'rindi. Senga nima bo'ldi? Kasalmisan? Hayron bo'ldi Barno. Kecha u bilan urushib qoldik. Nega? Lola gulim, tongda ochilgan chechagim deyishlari juda boshqacha edi-ku. O'zimdan bo'ldi. Nima qilyapsan deb so'ragandi. Odnoklassnikida do'stlarim bilan gaplashyapman deb to'g'risini aytib qo'yibman. Jahli chiqib ketdi. Odnoklassniki tartibli odamlarning joyi emas. Seni shunday qilsan deb o'ylamagandim, deb telefonni o'chirib qo'ysa bo'ladimi? SMS yozdim, qo'ng'iroq qildim. Qani endi gaplashsa? Ertalabgacha uxlay olmadim. Endi nima qilaman? Shunga shunchami? Biroz kut, o'ziga kelib qolar. Sevinch xomush bo'lib yurdi. Uyga ketaman, dedi oxirgi darsga kirgisi kelmay. Nega? Mazam bo'lmayapti. Battar bo'l. Unashtirilgan yigiting bo'la turib, senga kim qo'yibdi adnoda yigitlar bilan gaplashishni? Ichida uni masxaraladi Barno va bir o'zi oxirgi darsga kirgisi kelmay uyiga jo'nab qoldi. Ertasi kuni Sevinch darsga kayfiyatsiz ahvolda keldi. Endi nima qilaman? Dedi Barnoga mo'ltirab. Men bilan umuman gaplashgisi kelmayapti. Uff, bo'pti, gapirmadim senga. Darsda ma'ruza tinglab o'tirarkan, guruh rahbari Sevinchni yo'qlab keldi. Domla, shu qizga bir soatga ruxsat bering. Ilmiy ishi bo'yicha bir ikkita hujjatlarga imzo chekish kerak edi. Sevinch eshikdan chiqishi bilan uning sumkasida qolgan telefoni jiringlay boshladi. Barno shosha-pisha dugonasining sumkasini kavlab,
telefonunu ovozsizga qo'yarkan, beixtiyor ekrandagi yozuvga ko'zi tushdi. Xurshid degan yozuv bor edi unda. Demak, yigiti yarashish uchun sevinchga qo'ng'iroq qilyapti. Telefon ovozsizga o'tkazilgandan keyin ham ekranda tinimsiz shu yozuv o'chib yonib turdi. So'ng ekranda xabar kelganligini bildiruvchi belgi paydo bo'ldi. Ochib o'qisammikin, dedi Barno qiziqib. Ammo birovni xatini o'qish odobsizlik ekanligini bilgani uchun o'zini tiydi. Ammo oradan biroz vaqt o'tib, ekranda yana shu belgi paydo bo'ldi. Barno beixtiyor telefonga qo'l cho'zdi. Ertasi kuni Sevinch dardga kelmadi. Undan keyin ham Barnoning unga qo'ng'iroq qilib hol so'rashga yuragi betlamasdi. Sevinch kasalxonaga tushib qolibdi, deyishdi uni ko'rgani borgan dugonalari. Oradan bir oy o'tgach, uning to'yi qaytgani ma'lum bo'ldi. Kimdir Sevinchning telefonidan yigitiga juda yomon gaplar yozib yuboribdi, dedi qizlardan biri. Xabar jo'natilib, birdan o'chirilgan ekan. Sevinch kimligini bilolmabdi, dedi ikkinchisiga. Lekin yigiti o'zing yozgansan deb ishonmabdi. Chunki bir kun oldin urushib qolgan ekan-da. Barno bu gap-so'zlarni eshitarkan, qilgan ishidan pushaymon chekar, vijdoni qiynalar, vaqtni orqaga qaytargisi kelar, ammo buning ilojisi yo'qligini bilgani sari o'z-o'zidan nafratlanib borardi.